bismillahir rohmanir rohim ibnmosunanlarini sharhida davom ettyapmiz bugun o'n yettinchi mart ikki ming yigirma birinchi yil kitabul hajdamiz shundan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hajlari haqidagi hadisni yakunladik o'tgan darsda uch ming yetmish beshinchi hadisdan o'qiymiz oysha roziyallohu anhu aytadilar biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hajga chiqdik uch xil haj qilib chiqdi odamlar kimdir haj bilan umrani bitta qilib niyat qilib chiqdi qiron deyiladi buni o'tdik kimdir alohida haj niyat qilib chiqdi ifrot deyiladi buni kimdir alohida umrani niyat qilib chiqdi keyin haj qilishlik niyat bilan tamattu deyiladi buni kim haj bilan umrani bitta qilib niyat qilgan bo'lsa qiron qilgan bo'lsa ya'ni ihromidan chiqmadi unga harom bo'lgan narsalar halol bo'lmadi hech qachon hech qaysisi to haj ibodatlarini qilganga qadar mana rasululloh ham shunday dedilar kim alohida hajni niyat qilgan bo'lsa ham xuddi shunday u ham hech qanaqangi harom bo'lgan narsalar unga halol bo'lmadi ehromidan chiqmadi to hajni tugatgunga qadar ammo kim alohida umraga niyat qilgan bo'lsa kaba tavof qilib safo bilan marol o'rtasida say qilgandan keyin unga e, avvalda harom bo'lgan narsalar halol bo'ldi ya'ni ehromidagi narsalar ya'ni ehromdan chiqdi demoqchilarda to oh, haj kelgunga qadar tushuntirdik uch ming yetmish oltinchi hadis sufyon aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch marta haj qilganlar hijratdan avval ikkita haj qilgan ekanlar endi qarang hijratdan avval ikkita haj qilgan bo'lsalar undan avval hijratdan avval kofirlarni qo'llaydimi kaba Ka kaba kofirlarni qo'ldaydi butlar turardi u yerda demak tavub qilaverganlar butlar emas kaman tavub qilyapmiz biz deganlar ana shuni aytyapmiz hozirgi kunda ba'zi o'zicha qo'shtinoq ichidagi mohidlar aytadiki hozir hajga borish yaxshi emas emish umraga borish nimaga desa borib deydi tog'utlarni cho'ntagiga pul solib kelar ekanmiz bitta hajingga deydi ikki ming ikki ming uch ming dollar xarajat qilib tog'utlarni oldi tog'utini cho'ntagiga pul solib kelyapsan deydi qanaqa kalla bilar ajablanasizda bunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam h noto'g'ri ish qilganlarmi hozir qarang alhamdulillah hozir kamba atrofida but yo'qku kambani atrofida but turib rasululloh sallallohu alayhi vasallam haj qilganlar hijratdan avval ikki marta haj qilganlar qarang umra qilganlar xudaybiya sulhida but turgan kabani oldida va hijratdan keyin madinadan turib bitta haj qilganlar shu hajlari eng asosiy haj undan avvalgi hajlari u rivoyat ham qilinmagan tafsiloti uni keyin haj ahkomlari farzand bo'lmagan unda hali rasulullohni hajlaridan ibrat olinadigan narsa an shu oxirgi hajlari hajitil vado yani. va hajlari bilan umrani qo'shib qildilar qiron ya'ni va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari olib kelgan qurbonliklari bilan ali roziyallohu anhu olib kelgan qurbonliklari yuzta tuya bo'ldi shu tuyalarni ichida bitta tuya abu jahlni tuyasi bo'lgan ekan ya'ni abu jahldan olingan tuya g'animat qilingan badr jangida abu jahl o'ldirilinadiyu o'shanda uni g'animat qilib tuyasi olingan bo'lgan qarang asrab yurilgan bo'lgan ekan o'sha paytlar endi badr jangiga yetti yil sakkiz yil vaqt bo'lgan bo'ladi unda shuncha muddat o'sha tuya asrab yuriligan oxiri kabaga olib kelib qurbonlikka so'yilinyapti o'sha tuyani yuzta tuyani ichida o'sha ham bo'lgan ekan tuyani burnida bo'rosi bo'lgan ekan kumushdan bo'ro degani zirayi haligi tuyalarni burniga nima taqishganda zirak taqishgan temir halqa undan maqsad uni yugallash uchun o'sha bilan tortadi ya'ni o'sha shunaqa şey burnida kumush halqasi bo'lgan ekan tuyani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam shu tuyalardan oltmish uchtasini o'z qo'llari bilan so'ydila va ali qolganini so'ydilar endi ajib rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana oltmish uch yoshda vafot etgan bo'lsalar oltmish uchta tuya so'yganlar mana shunaqa narsalardan shiyalar olib oladi mana ko'rdingmi hikmatini buni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vafoti oltmish uch yoshlarida bo'lsa oltmish uchta tuya so'yganlarda qolganini aliga berganlar demak rasulullohdan keyin halifa ali bo'lishi kerak dedi qolganini ali davom ettirish kerak edi deydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam kuyoviklari uchun haddilari sig'ib bu kishiga berganlar sen so'y deb keyin sherik bo'lgan ali roziyallohu anhu qurbonlikni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sen sheriksan seni ham haqing bor shunda deb aliga berganlar bu degani rasulullohdan keyin xalifa ali bo'lishi kerak degani emas qayerdak ana shunaqangi mutishobih dalillarni ko'tarib keladida ular har doim sufyonga aytilinyapti sufyon rivoyat qildiyu buni kim kimdan eshitgansiz deb sufyanga aytilinganda suan aytdilar jafardan jafar Caffer otasidan u esa jobirdan dedilar keyingi bob ellik sakkizinchi bob sakson yani beshinchisi ekan yani, ellik sakkizemas sakson beshinchi bob, bob. babul muhsiri qamalda qolib ketgan odam ehromda nima qiladi ya'ni masalan siz hajga chiqdingiz umraga chiqdingiz ehromni niyat qilib bo'ldingiz keyin sizni kirgizishmadi masalan makkaga avvalgi zamonda mana qaroqchilar yo'l to'sib hojida qolib ketgan shunda nima qilamiz biz ihromni buzib chiqib ketaveramizmi yoki bir kafforat bormi nima bor uch ming yetmish yettinchi hadis hajjoj ibn -i amr ansoriy aytadilar men payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitdim man kusira halla va alayhi hajjatun ukhra kim oyog'i bir joyi sinib qolsa masalan yoki e cho'roqlanib qolsa ehromidan chiqaversin yoki e ehromidan chiqibdi yani chiqversin ma'nosida va unga keyingi yil haj qilib berish lozim deganlar e demak gunohkor bo'lmaydi odam siz ixtiyorizsiz yo'lda mana shunaqangi bir palokat bo'lib qolsada qaytib ketishga majbur bo'lsangiz bir joyi sindimi odam kasal bo'lib qoldimi masalan yoki e bugungi kunda mana hujjatlariz to'g'ri emas ekan deb kirgizishmadimi kirgizshmadisizni ihrommizdan e, chiqaverasiz gunohkor emassiz keyingi yil haj qilib berish kerak faqat chunki endi ihromni bog'lab qo'ygandan keyin farz bo'ladi qazo qilib berish kerak uni ya'ni umra bo'lsa ham xuddi shunday endi keyingi yil deyilinishi keyingi yil shart emas keyingi marta qachon bo'lsa ham qilib berishingiz kerak qodir bo'lgan paytingiz roviy aytyapi men bu hadisni ibn abbos va abu hurraga aytib bersam ular to'g'ri aytibdi deyishdi demak yana ikkita sahobiy tasdiqi uch ming yetmish sakkizinchi hadis abdulloh rofiu kishi aytadilar men hajjoj ibn amirdan so'radim ehromdagi kishi qamalda qolib ketsa bir joyda ya'ni makkaga bora olmay nima qiladi hundarasululoh salllohu alayhi vasalam aytganlar ded kim bir joyi sinsa yoki kasal bo'lib qolsa yoki cho'loqlanib qolsa ehromdan chiqaveradi unga keyingi yil haj bor dedilar ho'p endi fidya bor fidya to'lanadi ehromdan chiqishlikda mana hozir keladi bu sakson oltinchi bob shu haqida babu fidyatul muhsir shu qamalda qolib ketgan odamni fidyasi ya'ni to'lanadigan jarima puli endi unga uch ming sakson to'qqizinchi yetmish to'qqizinchi uch ming yetmish to'qqizinchi hadis abdulloh ibn mal aytadilar men ibn ujroni oldida o'tirdimda masjidda u kishidan so'radim kab ura sahobiy u kishi haqida mana bu oyat tushganda kim mana ihromda yurgan paytida makkaga borolmay qamalda qolib ketsa fidya to'lash kerak ro'za yoki sadaqa yoki qurbonlik qilib deyilingan baqara surasining 196 oyatida Ka'b aytdilarki men haqimda tushgan shu oyat dedilar meni boshimda ozor bor edi ya'ni ozor bor edi degani boshlari bitilib ketgan bo'lganlar keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga olib borildi meni bitlar yuzimda sakrab yurardi deyaptilar shu darajada bitlab ketganlardan sakrab yurardi. endi ma'lumki ihromda soch olish mumkin emas bit bosganda sochni qirib tashlamaguncha tugamaydi u hozir bu kishi ozor chekib ketdi boshinibir bit bosib ozor chekyapti nima qilish kerak deb rasulullohni oldiga olib borilnganda qirsam mumkinmi deb shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men hech bu ko'rib turganimdek senga bu darajada qiyinchilik yetgan deb o'ylamagandim men deganlar ya'ni bu darajada bit bosib ketib ozor chekibsan deb o'ylamagan ekanman deganlarda endi mana qiynalganligini ko'rib yengillik beryaptilar xullas sen mısın, yani, de, de bir qo'y bormi senda deganlar ya'ni fidya to'lasangda sochingni qiraversang gunohkor bo'lmaydida ana shunda jarima to'lab ehromda mumkinemas ishni işte, qilinadi zarurat bo'lsa agar shunda u kishi aytdilar men aytdimki yo'q qo'yim yo'q dedim demak oyatda qurbonlik qilsin degandikku qurbonlikni rasululloh rasuluohsallohu alayhi vasallam qo'y deb tafil qildilar bitta qo'y so'yih kerak ekan agar ehromda mumkin emas ishni qilishlikka majbur bo'lib qolsangiz yoki qilib qo'ysangiz bilmay kerak bo'lsa masalan sochingizni olib qo'yasiz bilmay o'ylabuni olib qo'yadi tinog'ini olib qo'yadi bilmay odam ana shunda qurbonlik qilib beradi bitta ya'ni hozirgi zamonda endi pulini beradi o'sha yerda qurbonlik qilib nomidan suv yuborishadi shunda qurbonligim yo'q degandan keyin mana shu oyat tushdi deyaptilar oyatda Alloh bu narsalarni av degan so'z bilan keltirdi yoki ro'za yoki sadaqa yoki qurbonlik dedi e, bu tartib bilan aytmadi uni masalan hali boshqa kafforatlardagidek qodir bo'lsa u qodir bo'lmasa bu deyilmadi shundan bilamizki mana shu 3 ta amalni birini qilsa bo'laveradi ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallam seni qo'ying bormi deganliklari bo'lsa unda mana oyat tushmagandida hali va endi to'g'ri afzali qo'yni so'ysa yaxshi lekin shart emas u qo'yni o'rniga ro'za tutib bersa ham bo'ladi yoki sadaqa qilsa ham bo'ladi uni hozir aytadilar mana ro'za uch kun deganlar demak agar shunaqa ehromda mumkin emas ishni qilsa uzr uchun ya'ni zarurat uchun sochini oladi ana shunda uch kun ro'za tutib beradi shunga o'xshash bir narsalarni yana qiyoslaverasiz masalan bir odam ehromdaligida bir yaxshi kiyim kiyish kerak sovuq masalan ana shunda bosh kiyim kiyish kerak yoki ki. bosh sovuq kasali bor ana shunaqa odamlar kiyaveradi uzr borligi uchun ehromda mumkin emas bo'lgan kiyimlarda ham faqat kaffolat beradi uch kun o'za yoki oltita miskinga sadaqa qonun to'yg'izadi oltita miskinni har bir miskinga yarim soat ovqat ya'ni bir qorin to'yadigan ovqatda yarimso ikki hovuch bug'doy guruch shunga o'xshagan narsa va yoki bitta qo'y so'yib beradi shunaqangi uzri bor odamlar yoki masalan ba'zi odamlar gohida tirnoq qo'parilib qoladi ehrom paytida endi uni olib tashlamasa tursa ham o'tirsa ham har joyga tegib ketaverib ozor beradi unga agar shunda uni boylab qo'yib bir narsa qilishni imkoni bo'lmasa olib tashlaydi yani, o'sha qirqilib ketgan joyinida keyin fidya to'laydi xuddi shunday haligi muxsorda ham deyilgan undam agar bir joyda sizlar ehromga kirgandan keyin hajga umraga yetolmay qolib ketsanglar o'shanda ham qo'llaringdan keyin qurbonligiglarini qilasizlar deyilngan shu uchun ham inson agar aytdikku ko'zi yetmasa borib haj qilib kelib umra qilib kelishlikka yarim yo'ldan qaytib kelish ehtimoli bo'lsa shart qilib ehron bog'lash kerak ana shunda fidya to'lamasa ham bo'ladi shart qilib ehron bog'lash degani ey olloh men mana shu niyatda ketyapman qayerda to'xtab qolsam lekin o'sha yerda ehromimdan chiqaman o'zing bilasan men bilmayman deb shu shart bilan ehromga kirsangiz yarim yo'lda qaytarib qaytaribo sizni ehromizdan chiqqaningizda hech narsa sizga lozim bo'lmaydi fidyalar ya'ni ammo bu shart qilmagan bo'lsangiz yarim yo'lda qaytarilgan joyingizda ehromdan chiqqaningizdan keyin fidya lozim bo'ladi qo'ldan keyin qurbonlik ammo mana bu fidya bo'lsa bu hadisda o'tilinayotgan u ihromda mumkin emas ishlarni zarurat uchun qilgandagi fidya bu xullas uch kun ro'za yoki oltita miskinni qonini to'yg'izish yoki bitta qo'y so'yish uch ming saksoninchi hadis kabni ujr aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam meni bitlar ozor berayotganligini menga ko'rdilar va sochimni qirib tashlashligimni buyurdilar va uch kun ro'za tutishimni yoki olti miskinga taom berishimni buyurdilar chunki bilgandilar menda qo'y yo'qligini qurbonlik qilishga shuning uchun ham buyurmadilar deyaptilar keyingi bob yetmish sakson yettinchi bob sakson yettinchi bob babul hijamati lil muhrimi ehromdagi kishi hijoma qilishligi joizmi hop kimar aytishi mumkin nimaga nojoiz bo'lishi mumkin o'zi deb sababi ihromda aslida qon chiqishini zarari yo'q ihromda hijoma qilsangiz tuklar to'kiladi ma'lumki ihromda tuklarni olish mumkin emas misol uchun boshingizdan ihrom e, hijoma qildirsangiz boshingizdan o'sha hijoma qilingan joyda tilinganda sochlar qirqilinadiyu yani ana shu uchun ham ihromda hijoma qilish qaytarilingan e, illo zarurat bo'lsa joiz hozir mana keladi hadislarda rasululloh sallalohu alayhi vasallam ihromda hijoma qilganlar deyiladi uni ulamolar aytganki sochlar qirqilinmaydigan joydan hijoma qilganlar masalan bo'yindan yelkadan tuk yo'q joylardan shunga o'xshagan joylardan qilingan uch ming sakson birinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhuda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'zador holda ehromdalik hollarida hijoma qildi dedilar bundan ikkita de masalaga dalil chiqyapti birinchidan hijoma ro'zani ham buzmaydi ekan ikkinchidan hijoma ihromni yani. ham buzmaydi ekan endi ro'za bobida o'tgandik aftor hajim val mahjum hadisiga javob berilingan ro'za tutganda hijoma qilgan ham hijoma qildirgan ham ro'zasi buzilibdi degan hadis bor unda javob berganmiz yani, bu yerda hozir ehromga tegishli demak rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijoma qilganlar ihromda faqat yuqorida aytganimizdek tuklar to'kilmaydigan joydan uch ming sakson ikkinchi hadis jabi roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ehromda hollarida hijoma qildilar an rohsatin rasulullohni bir ushlagan pay sababdan rohsa degani aslida bu pay odamni a'zolarini boshqaradigan paylari borku shu paylar, paylar tortishib qoladi gohida yoki ba'zan shu paytlarda suvtuda bo'ladi og'riydi ya'ni shunga o'xshash holatlar xullas ana yani shunda shu şu og'riqni ketqazish uchun hijoma qildirgan ekanlar yoki ya ba'zilar aytadi haligi al pay cho'zilishi deydi rohasani o'zimizda haligi qalsi payim cho'zildi deydiku ozroq noto'g'ri no, yurib qo'ysa noto'g'ri o'tirib qo'ysa og'riydi shu og'riqni ketqazish uchun xullas hijoma qildirganlar endi shundan bilyapsizki tabiiyki u boshlaridan bo'lmaydi u o'sha paylari cho'zilgan joydan bo'ladi boshda pay yo'q chunki u qo'ldami oyoqdami shunga o'xshagan joylarda bo'ladi u xullas mana shundan dalil mana o'sha işte tuklar to'kilmaydigan joydan hijoma qilish kerak kimdir aytishi mumkin tuklar to'kilmasligi kerak bo'lsa cho'milganda ham soch to'kiladiku u ixtiyorsiz shuning uchun ham qattiq ish qalamaysiz sochn cho'milganda ehromda ammo bu yerda hijoma qilganda esa ixtiyor bilan qir qilinadi sochlar shuning uchun ham boshdan eihrom paytida hijom olinmaydi sakson sakkizinchi bob bab ehromdagi odam nimalardi moy sursa bo'ladi o'ziga ya'ni kremlar moylar sursa bo'ladimi masalan uch ming sakson uchinchi hadis umar roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam yog' bilan boshlarini yo moylardilar ehromdalik paytlarida lekin u moylar g'oyru muqaddat xushbo'ysiz bo'lardi demak mana xushbo'yligi yo'q bo'lishi kerak yog'ni agar xushbo'ylik aralashtirilgan yog'lar bo'lsa nojoiz hozirgi ko'p yog'lar kremlarga xushbo'ylik aralashtiriladi shuning uchun mumkin emas misol uchun sidana yog'i sursangiz bo'ladi unga hech qanaqa xushbo'ylik aralashtirilmaydi yoki zaytun yog'i unga xushbo'ylik aralashtirilmaydi shunga o'xshagan tabiiy yog'lari surish mumkin g'oyr muqaddad degani xushbo'yliksiz degani xullas yani sakson to'qqizinchi bob babu ehromdagi kishi o'lib qolsa qanaqa qilib ko'milinadi uni uch ming sakson to'rtinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhud bir odamni ehromdalik holatida tuyasi yiqitib o'ldirdi

suv va sovonlar yuvinglaedilar xullas va uni o'sha ikkita kiyimiga kafallayglar ya'ni ihromiga ihromi kafan bo'ladi unga va uni yuzini ham boshini ham yopmanglar deganlar chunki ihromdada bu odam chunki u qiyomat kunida talbe aytib tiriladi deganlar endi aslida ma'lumki ihromda paytda yuzni yopish hech qanday erkak kishiga zarari yo'q ayol bo'lsa mumkin emas edi lekin endi hozir uni yuzini yopish uchun uni yani, boshini yopishsa yuzini ham yopib qo'yish kerak bo'lganda yoki yuzini yopsa boshi yopilib qolgan shuning uchun ham yuzini ham boshini ham yopmanglar deganlar xullas de. chunki u qiyomat kunida talbiya aytib tiriladi deganlar de. ihromda o'ldimi ihromda tiriladi inshaalloh mana shu dalil haligi hadisni quvvatlaydi kishi ma nimani Ki usti o'lsa o'shani ustia tiriladi naila bitta odam zino qilib o'lib qolsa zino qilib tiriladi aroq ichib o'lib qolsa aroq ichgan holda tiriladi qanday sharmandalik bu endi tavbiya aytib ehromda o'lsa shu ehromda tirilyapti yana endi demak hadis zohiridan chiqyaptiki hozir ihromda o'lgan odamni shundayligicha ko'mish kerak ekan o'sha ikkita ehromi bilan unga xushko'ylik surmasdan boshini yopmasdan boshqa kiyimlar kiygizmasdan ko'mish kerak ekan shu hadisni imom ahmad va jumhur muhaddislar olib shunaqa qilinadi hamma ehromda o'lgan odamlarga deganlar ammo abu hanifa rohmaulloh va boshqa yana ba'zi ulamolar bu hadisda uh, unaqa qilinmaydi degan bunga dalil qilib ibn umar yoki boshqalardan keltiradilar ihromda o'lgan odamni kafanlab haqiqiy oddiy odamdek qilib ko'mganlar agar o'zimiz ham ehromda bo'lmaganimizda atir surardik deganlar kerak bo'lsa bir odamga shu rivoyatlarni olib abu hanifa hanif aytganlarki oddiy odamni ko'mgandek ko'milinadi kafanlab degan menimcha bugun shu fatvoga amal qilinsa kerak haramda chunki ko'p joylarda ko'rib qolinadi kafanda ko'mishadi o'lganlarni ihromda o'lsa ham bilmadim endi aynan hozir qaysiga amal qilinadi haramda lekin endi nima bo'lganda ham ikkita mazhab ikkallarini ham dalillari bor abu hanifa r bu hadisga nima deganlar bu hadis vaqiatul ayn degan ya'ni bir kishiga kelgan gap bu o'sha odamga degan fa innahu deyaptilar deyaptilark rasululloh chunki u deyaptilar o'sha odamga xos bo'ldi ehromda u qiyomat kunida tiriladi shuning uchun uni ehromda ko'mishgan boshqalar esa ihromda tirilgan taqdirda ham ehromda ko'mish shart emas hadis faqat mana shu odamga kelgan deganlar lekin endi bu narsaga imom ahmad va boshqa muhaddislar e, rad qilgan dalil yo'q xoslashlikka biz doim aytamiz shariatda palonchaga kelgan degan hukm yo'q shu va shunga o'xshaganlarga kelgan bo'ladida bu a unday desak buni palonchaga kelgan deb xoslab qo'ysak islomdagi hamma ahkomlar kimdir haqida kelgan bo'ladi asli masalan zino oyati ham qandaydir bitta zino qilgan odamga kelgan bo'ldimi faqat o'shanga kelganmi u zino qilgan deb tuhmat qilgan daralash ham abdullohn shunga o'xshaganlarga kelgan bo'ldimi faqat shunga kelgan o'shanga cheklash kerakmi namoz o'qish yoki ro'za tutish ham kimnidir nimanidir sababidan tushgan hamma narsani u palonchaga kelgan deb tashlaversak u bizga hech narsa qolmaydiku qur'on sunnatdan ana shuning uchun ham bu imom ahmad bu fatvolarni abu olmaganlar balki mana hadisga amal qilamiz degan shuning uchun imkoni bo'lsa yaxshisi haqiqatdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek ehromida u ko'milsa yaxshi bunga yana bitta dalil shahid shahid odam ham mana qiyomatga qadar shunaqa hui faqat sahobalarga kelmaganku to'g'rimi shahidni ham shunday kiyimi bilan qoni bilan ko'milinadiku qiyomatda qoni bilan tirilinadi deb xuddi shunga o'xshash hajam shahodat hajam jihod ya'ni hajda o'lgan odamda ham xuddiki jihodda o'lgan odamdek shundayligicha ko'milinadi faqat farqi yuvilin buni hajdagi odamni endi jihodda o'lgan odam yuvo'lmaydi ham sababi qonlari unga guvohlik beradi qiyomatda ho'p bir rivoyatda kelyapti yana i abbos roziyallohu anhu degan ekanlar endi o'sha ma'noda bu ham tuyasi yiqitib o'ldirgan bo'lgan va rasululloh aytgan ekanlar unga xushbo'ylikni yaqinlashtirmanglar chunki u qiyomat kunida talbiya aytib tiriladi deganlar o'sha ham to'qsoninchi bob babu jaz ihromdagi odam ov qilib qo'ysa jazosi ihromda mumkinemas ishlardan yana biri ov qilish agar bir odam ov qilsa jarima to'laydi har qanday narsani o'ldirish mumkin emas ihromda ba'zi odamlar ehromdan boshqa paytda mana bezorligiga o'rganib qolib o'sha kabaga borib ham haramda ham ihromda yurgan paytda am shu bezorligini qilib o'tiradida masalan uchib ketayotgan pashshalarni o'ldirib ko'zga ko'ringan narsani bosib ketib masalan shunaqa narsalar mumkin emas hasharotlarni o'ldirish ham illo istisno qilingan beshta narsa bor buzg'unchi hasharotlar jonivorlar o'shalarni o'ldiriladi kelamiz hali keyingi bobda xullas aslida ehromda hech narsani o'ldirmaslik kerak chunki omonlik shahari u makka va yana siz ham o'sha ehrom qilganizda hech narsaga ozor bermaslikni o'zizga buyurgansiz ya'ni uch ming sakson beshinchi hadis jobir roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam dobo o'ldirilganligida ehromdagi kishi agar o'ldirib qo'ysa bitta qo'y beradi dedilar va uni ovdan hisobladilar zobo haligi yirtqich hayvon chiya bo'ri deydimi shoqolmi nima dedi o'shanga o'xshagan haligacha arablar yeydi uni shoi halol deganlar uni rasululloh sallloh alayhi vasallam mana shu hadislardan olganlar imom shofi atganlar qadimdan raululloh alayhi vasallam zamondan makkada sotib kelingan u narsa halol endi buni faqat men shu chiya bo'rimi yoki shoqolmi qaysi biri deb tarjima qilinadi buni bilmayman haligacha to'g'risi ikkalasi bir biriga o'xshaydi chunki u haligi kichikrog'i xullas kattasi bo'ladi-yu, bahiybatu emas kichikrog'i chiya bo'rimi endi o'sha shoqolmi nima bo'lsa ham kuchukka o'xshaydi ya'ni kimdir aytishi mumkin kuchukdan nima farqi bor kuchuk haromku desa endi bu shariat kuchuk iflos hayvon faqatgina mana shunaqangi go'sht yeganligidan emas boshqa najosatlar yeydi kuchuk lekin mana bu shoqol go'sht yesa ham najosat yemaydi shuning uchun ham uni halol deyingan xullas bir odam ov qilib mana shuni ovlab qo'ysa ehromda paytida odam nima qiladi bitta qo'y berar ekan qo'y sababi bu oyatda kelgan bu narsa kim agar ehromda paytda bitta hayvon ovlab qo'ysa deyilgan chorva hayvonlardan shuni mislini jazo qilib to'lash kerak u endi u dobugni misli qo'y va u o'zi chorva hayvonlarida qo'ydan kichkinasi yo'q ham o'zi shuning e, uchun ham uni eng kichkinasi qo'y deb unga jarima to'laniadi ho'p mana hozir doboni ko'rsatamiz xullas mana mana shu hayvon dobo shu chiya bo'ri deydimi endi shoqolmi o'sha hajmi ham o'zi qo'ydak keladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni o'sha kim ov qilib qo'ysa ihromdaligida qo'y beradi bitta qurbonlik qiladi deganlar ya'ni yoki o'shani pulini to'laydi ya'ni kimga beradi musulmonlarga baytu beradi miskinlarga beradi ya'ni. xullas mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu dobuni ovlanganligida uni jazosi bitta qo'y dedilar buni olloh asli qur'onda aytgan dedik kim ehromda bir narsani ovda o'ldirib qo'ysa chorva hayvonlardan uning jazosini mislchaligini to'laydi sizlardan ikkita adolatli kishilar uni hukm qiladi degan ya'ni o'ldirilingan hayvon chorva hayvonlaridan qaysiga qiyoslanishligini ulamolar istihodiga havola qilgan olloh misol uchun bir <laughs> odam kiyik o'ldirib qo'ydi qo'yga qiyoslanadi bir odam zibra o'ldirib qo'ydi molga qiyoslanadi <laughs> u chorva <laughs> hayvonlarni ichidan chunki o'zi mol tuya qo'y echki shu to'rtta <laughs> bir odam jirafa o'ldirib qo'ydi buni nimaga qiyoslaymiz tuyaga qiyoslaymiz shunga o'xshagan hamma narsa endi qo'ydan kichkinasi yo'q echkidan to'g'rimi shuning uchun ham bitta odam masalan quyon ovlab qo'ysa tovuq beradi deyilmaydi uni chunki chorva hayvon emas tovuq chorva hayvon emas paranda u olloh naam degan naam degani chorva de hayvonlari u to'rtta hayvon tuya mol qo'y echki eng kichkinasi echki ana shundan kichkinasiga o'tilinmaydi tovuq beradi degan gap yo'q shuning uchun ya'ni, yani. Ha, mana endi keyingi hadisda kelyapti uch ming sakson oltinchi hadisda abu xurra rozyalou anhu aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyaqush tuxumini bir odam agar sindirib qo'ysa unga ihromdagi odam shuni sindirib qo'yganda yoki yeb qo'ysa qovurib e, uni pulini to'laydi degan ekanlar chunki uni misli yo'qda tuyaqush tuxumini nimaga qiyoslaymiz misli yo'q uni to'g'rimi ana shuning uchun u pulini to'laydi deganlar nechi pul tü turadi tuyaqush tuxumi katta tuxum bo'ladi u ana shuni narxini to'laydi sadaqa qiladi ya'ni shunga qarab qolgan narsalar ham qiyoslanadi xullas shunda to'xtaymiz keyingi bob to'qson birinchi bob ehromda nimalar o'ldirilishi joizligi haqida yuqorida aytdik asli o'ldirilmasligi kerak lekin ba'zi narsalar istisno qili joiz deyilgan inshaalloh keyingi darsda uch ming sakson yettinchi hadisdan davom ettiramiz allohu alam